27 avgust günü Moskvada vatandaş Uzbeklər Cəmavi Birləşməsi tərəfindən flash mob ötkəzildi. Uzbekistanın 26 illiyə başlanan bu flash mobda Moskvada mehnat qılayotgan muhacirlər və tələbələr iştirak etdi. Amma Moskva hökuməti taqiqiga uçradı. Şunga qaramasdan bir guruh təşkilat faolları 15 ga yaqin avtomashinani O'zbekiston va Rossiya bayroqlari bilan bezab shahar ko'chalaridan o'tdi. Vatandosh tashkilot rahbari Usmon Baratovga ko'ra, fleshmob Moskva shahri va viloyatida yashovchi o'zbek muhojirlari va talabalari tashabbusidir. O'zbekistonning bugun 26 yillik mustaqilligi, oldingi prezident O'zbekistonning kelajagi buyuk davlat degandi. 26 yil o'tdi, buyuk davlatiga nimagadir kela olmayapmiz. Mana yangi prezident keldi. Endi bu safar ham yana 26 yil kutmaylik. Shu tilayman shu yangi prezidentdan endi 26 yil bo'lsa 26 oy ichida O'zbekistonni buyuk davlat qilsin. Xudo xolasa shunaqa prezident bo'lib tursa, O'zbekiston, ya domo 6-7 yil ichida eng zo'r eng kuchli davlatlardan biri bo'ladi deb o'ylayman. Потому что bunaqa siyosatchi bo'lsa, haqiqiy siyosatchi, mana Shavkat Mirziyoyev o'sha gapiga javob qiladigan gapiradi, qiladi. Qilmagani сразу uvolin deganday. Avto flashmob kabi aksiya Rossiyada o'zbeklar tomonidan birinchi marotaba o'tkazilmoqda. Moskvaning markazida joylashgan Alisher Navoiy haykali yoniga yig'ilgan tadbir ishtirokchilari raqs va qo'shiqlari bilan o'zbekistonliklarni mustaqillik kuni bilan tabrikladi. Vatandaşlarımızı bayram bilan chin qalbimdan tabriklayman. Musofirchilikda yurgan yurtdoshlarimiz, o'zbek yurtdoshlarimiz hammalarini bayramni bilan tabriklab qolaman. Vatandan qancha uzoqda yurmaylik, necha yil bo'lsa ham uzoqda yurmaylik, juda ham xursandmiz. Shunaqangi mustaqilligimizni 26 yilligini nishonlab turibmiz ekan. Hozir hayajonimni ichimga sig'dira olmadim. Shuning uchun bir tur ko'plet qo'shiq aytib bermoqchiman. O'zbekiston xalq artisti Ozodbek Nazarbekov ustozimiz. Dil borasi, ko'z qorasi, sen o'zing dursan. Mening ko'nglim sen aslida, sen ko'zim dursan. Tomirimda tomir yoygan ilk so'zim dursan. İlk og'rig'im, ilk yomg'irim, naysalim vatan, naysalim vatan.